tadbirkor hech qanaqa ruxsatsiz boshqasiz binoni ko'taryapti. Va'da berishadi, narsa qilishadi. Ijtimoiy tarmoqqa salmonda kelib chiqaraversalaring, men unga hujjat qilib bera olmayman. Ba'zida bugungi kunda mana sizlarning ba'zilarda kimi balansda turibdi degan savol meni qiynaydi. Masalani yechimini topib beramiz deyishdi. Natijada hokim ketgan, bular ishlari yana qolib ketdi. Hokim almashdi, yana qolib ketganda. Agar haqiqatan ham siz yeringizni noqonuniy bo'lsa, ijrosini ta'minlang. Joyga kirmay akamning qarori bo'lib bekor bo'lgan bo'lsa, hayotda ikki dona hujjat qila olmaydi. Hozir bu odam mana shu hokimiyat balansiga olib bir narsalar qilmaganda topshirsa kadastr ola olardi, to'g'rimi? Shunday olish kerak. Bemalol nima savol bo'lsa javob beraveramiz. Hokimiyat bizga ro'yxatga o'tkazib berishga murojaat qilmagan. Tuman hokimligi bularning yerini zaxiraga olish bo'yicha da'voringizni kiritgan fuqarolik sudiga. Agar qonun sen tomonda bo'lsa, sen yutib chiqasan. Meni masalan hokimiyatga seni do'koning o'sha yerda 10 so'm do'koning umuman nafam bermaydi, keragi ham yo'q menga. Qo'ldan kelgancha mana mehmonlar kelibdi, biz hurmat qilamiz sizlarni. Aka, shunday muxlisingiz bor. Kelib uzataman lekin. Ya Alloh, qo'rqmadim. Yo. Dardi bilan sizlar iloyo bilaring ham barakat. Rahmat. Aka, shunday muxlisingizmiz lekin. Uzatamiz aka. Sog' bo'ling aka. Denov shunaqa shaharki, Denovda xalqi juda ochiq ko'ngil, bir mehribon xalq va doim bu yoqqa kelganda men Toshkent shaharida yurgandek yuraman. Denov xalqiga, Denov aholisiga minnatdorchilik bildiramiz. Mana bunaqangi mehr, mana bunaqangi ishonchlar uchun. Xuddi shunaqa, hozir boshqa tadbirkor etdi, o'z boshimchalik qurilish qilib yotibdi. Hokimiyat pozitsiyasi xuddi shunaqa bo'ladimi, yo'qmi degan narsa qiziqtirib qoldi. Uni masalan hozir men buzolmayman, buzay balonni to'yga qolaman. U qurilish qilib tashlagan. Nima bo'lganda ham qurilish qilgan. Hozir uni tegini bo'ladi. Kimdir meni qandaydir chalg'itmoqchi bo'ldi bu masalada. Arada yangi kelgan paytim men yangi odamman, chalg'itmoqchi bo'ldi. Dedingiz, kadastr chaqiringiz, tekshirdi, ishtiroq qilib buz dedingiz. Dalani ham uchrashgan aytdingiz, 10 etaj bo'lsa ham deb buzdirib qo'ygan. Hujjati yo'q buni. Chunki mana Panasonic do'kon buzilganda, bular sudga berganda men yana bir marta tushuntiryapman, uka. U joy arxivni joyidan chiqib ketgan bo'lgan, u sotib bu kelishuv qilgan payt. Bularning yerini hokimiyat zaxirasi bu deb olindi-da endi bulardan. Yer olindi, sudlashildi. Hozir bu tadbirkorga yutkazib bermasmikan hokimiyat? Hozir muhtaram yurtboshimiz bu narsani qaror bilan taqiqlaganlar. Otang bozor, onang bozor. Faqat bitta vakolat bor, biz yerni chiqaramiz. Bu yerda ko'rinmaydi, yo bu bo'ladi, yo men olaman, kim olsa oladi. Mana savol javoblar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi o'zimiz ham qiziqtirgan savollarni berdik, sizlar javob berdingiz. Mana shu ochiqlik uchun rahmat. Rahmat, sizga sog' bo'ling. Boshqa xodimlar ham o'rgansin deymiz. Kameradan qochmasdan mana shu bemalol suhbat o'tkazganingizga rahmat. Albatta, doim eshigim ochiq. Antikorrupsiya. Assalomu alaykum do'stlar, azizlar. Navbatdagi murojaatimiz, biz avval ham bu murojaatni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib bergan edik. Yana bu mavzuga qaytishga to'g'ri keldi, sababi muammo hali yetarli darajada o'rganib chiqilgan emas. Bu murojaat Surxondaryo viloyati Denov tumani bozor hududi atrofida joylashgan Abduraimov Omonqul akaga tegishli bo'lgan Panasonic do'koni bo'yicha edi. Buni biz oldin chiqarganmiz, ko'rganlar bor. Biz bu holatga yana bir hayron qoladigan jihatini sizni e'tiboringizga havola qilishni ma'qul ko'rdik. E'tiborli jihati shundaki, ushbu tadbirkorlik qilib do'konda kitoblar sotib kelayotgan akamiz, bizni murojaatchimiz 97-yildan to 2025-yilgacha ushbu do'konda savdo qilib kelganlar. Soliqlar, boshqalar barcha majburiyatlarni bajarib faoliyatlarini davom ettirib yurgan bir vaqtlarida tuman hokimining yuristi yana sudga da'vo ariza bilan chiqib, bu tuman hokimiyatini zaxira yeri deya iddao qilgan va ming afsuski sudlarda ham ushbu da'vo qanoatlantirib berilgan. Yana bir narsa, biz boshqa murojaat bilan borganimizda aynan ushbu holat bo'yicha kadastrga bordik. Kadastr xodimlari esa haligacha sudning qarori chiqqan bo'lsa-da, tuman hokimiyati zaxirasiga olish to'g'risida tuman hokimligidan hech qanday murojaat etilmaganligi, bugungi kunda ham ushbu yer
muallaq turganligi haqida ma'lumot berishdi. Biz demak ushbu ma'lumotdan keyin bizda ham bir qator savollar uyg'onib, qiziqish paydo bo'ldiki, joyiga chiqib ko'raylikchi, balkim boshqa narsalar bo'layotgandir degan fikr keldi va aynan ushbu do'kon o'rnida qurilayotgan juda bahaybat binoni, ya'ni bir boshqa bir tadbirkor bugungi kunda ushbu yerga hech qanday hujjatlari bo'lmasa-da juda katta biznes center qurayotganini guvohi bo'ldik va ushbu holat bo'yicha biz hokimiyatga yana yuzlandik. Qandoq qilib siz talashib bir tadbirkor 28 yil foydalanib kelgan ushbu yerni hokimiyat zaxirasi deb sudga da'vo arizalar kiritib, u do'konni buzdirib, hozir o'zingizni zaxirangizda joylashgan ushbu yerga nega egalik qilmayapsizlar? Nima uchun boshqa bir tadbirkor katta bino qilib qurilishlarni olib borayotgan bir vaqtda siz jim indamay qarab turibsiz degan savolni berdik. To'g'ri hamda hokimiyat zaxirasidagi yerlarga faqat bugungi kunda auksion orqali yerni yutib olib, keyingina qurilish ishlarini amalga oshirish mumkin. Qonunda shunaqa bo'lsa-da, lekin bugungi kunda hech kim bu yangi qurayotgan biznes senterni qurayotgan tadbirkorga jarima ham qo'llamagan, uni hokimiyatning yuristi sudga ham bermagan. Ajoyib narsalarga guvoh bo'lib, mana shunday holatlarda nima bor ekan degan savol doim bizni o'ylantiradi va biz bu holatlarda juda korrupsiyaga bog'lab qo'yishni xohlamaymiz. Lekin mana shu holatlarga bundan ortiq boshqa nima xayollarga borish mumkin degan narsa doim bizni qiynab keladi. Do'stlar, mana shu holat bo'yicha yana biz hali bu masalada videolar tayyorlab e'tiboringizga havola qilamiz. Asosiy maqsadimiz qonun ustuvorligi va rahbariyat shu holatni nazoratga olib, aynan J. Safarov degan tuman hokimligini yuristiga keskin choralar ko'rish kerakligini biz juda yaxshi his qilib turibmiz va buni rahbariyatdan iltimos qilamiz. Faoliyatlari to'liq o'rganilib, qonun doirasida jazolanib, ishdan ham ozod etilishi kerak degan qat'iy fikrimiz bor. Ushbu yurist masalasida bugungi kunda bizga kelayotgan boshqa bir murojaatlar ham bor. Tez kunlarda ularni ham sizning e'tiboringizga havola qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshilikda ko'rishaylik. Qarang, endi bir ajoyib qilishning iloji yo'q. Ajoyib holatda mana bularga nisbatan sud bilan hokimiyat sudlashib, bularning yerini hokimiyat zaxirasi bu deb olindi-da, endi bulardan yer olindi, sudlashildi. Hozir bu tadbirkorga yutkazib bermasmikan hokimiyat? Masalan, xuddi shunaqa kurashib, o'zini zaxirasiligini isbotladi-yu sudda, to'g'rimi, yuristlar? Bularga nisbatan sudlashgan jarayonda. Endi bundayda davlatning yeri hech qachon ularga berilmaydi. Berilsa ham auksion orqali beriladi, qonunda belgilangan tartib beriladi. U tadbirkor o'zining huquqlarini himoya qilyapti. Lekin hech qachon men o'ylayman, sudda biz da'vogar bo'lib kiramiz. Albatta biz u yerda ham olamizda sotuvga chiqaraman, akaga aytgandek, xolasi u tadbirkor olsin, xolasi akam qaytarib olsin-da, Panasonic do'konini qursin. Xo'p, buni sotuvga qo'yish uchun joy bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Shuni bo'shatamiz endi, shuni janjali bo'lyapti. Tushunarli, mayli, buni ham kuzatar ekanmiz demak. Albatta, uni masalan men mana shunaqa hozir mana siz kelyapsiz, Hojiboy kelyaptilar, akam kelyapti. Men shuni bilamanki, bu narsalar to'xtamasligini. Shuning uchun hech qachon o'sha jarayonlarga qonun buzilishiga yo'l qo'ymayman. Kimdir meni qandaydir chalg'itmoqchi bo'ldi bu masalada. Arada yangi kelgan paytim men yangi odamman, chalg'itmoqchi bo'ldi. Men bilamanki, uni izini oqsoqol qo'ymaydilar. Uni hujjat berish iloji yo'q. Ha endi bu yog'ini vaqt ko'rsatadi deyman. Har 2 kunda bitta telefonlashib turamiz-da. Xolamni Men har 3 kunda men ham ko'rib turaman. Oqsoqol yerga yurib men bilan ko'rishib ketadilar. Mayli, qani oxirini ko'raylik. Albatta. U hujjat bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin emas. Men savolim borda, siz aytyapsiz-ku, arxivda joyiga ekan. O'tiring. Hujjati yo'q ekan deyapsiz-da bularga. Kimda? Biznikini. Bizda hujjatimiz bo'lgan, pechatishdan. Ya arxivdan chiqib ketgan deyapman. Sizlar vaqtida chiqarib olganda? Yo'q. Kimda? Siz hozir keling, yurist bo'lsangiz, hamma hujjati bor. Men bir o'rgandim. Siz hali bir ko'rmadingiz shu hujjatlarimizni. Arxivda binosini 934 desatli joyi bor-da ular. 934 desatli. Toshkentdan olib kelgan bu narsani, chizmasini. Masala nimada aka? Masalasi aytaylik, mana hozir tushuntiraman.
Ya mayli men tushuntiribman O'sha gapni. joyga arxivni chizmasini kiritilmagan bizning magazinimiz. Biz tashqari holatda bo'lganmiz. Men nima deyapman hozir? Tashqari holatda deyapman-ku. Siz aytyapsiz o'sha tadbirkor qurolgan deyapsiz-da. Tadbir qara bundayda uka. Tadbirkor aytyapti. Meni deyapti, mana qurilishim deyapti. Meni mana shu yerga meni hujjatim bor, men sotib olganman deyapti. Lekin hujjati yo'q buni. Chunki mana Panasonic do'kon buzilganda, bular sudga berganda men yana bir marta tushuntiryapman uka. U joy arxivni joyidan chiqib ketgan bo'lgan, u sotib bu kelishuv qilgan payt. Tushunyapsizmi? Sarda Panasonic joylari, Panasonic magazinlarining joylari chiqib ketgan. Uning joyi emas deyapman. Lekin u yo'q, menikida mana sizda uka da'vo qilyapti. U ham endi kuygan jonim deyaptimi yo nimadir qilishim kerak deb ming joyga borib yuribdir endi u. Bizniki jon kuymaydi. Bizning 30 yillik do'konimiz bunaqa buzib tashlashga hokimiyat buyursa. Ukajonim, ukajonim. Siz yurishdan xafa bo'lmang. Siz endi qonuningizga sud endi sudda yutilyapsiz-da. Odil sudda. Odil sudga birinchi sudga biz bekorga yutganimizda bekorga da'voni rad qilib bermadi hokimiyat da'vosini. Biz hamma hujjatimizni ko'rib. Mana Abror degan bolangizni bir chaqiring, shu ham qatnashgan. Mayli, yana siz sudga bering, yuting. Masalan, men masalan tuman hokimidan nima xohlaysiz siz? Yuting, marhamat oling joyingizni. Haqqatni talab qilaman. Haqiqatda sudga da'vo qilasiz. Masalan, bu hokimiyat mana yurisiz, qayerga borsak hamma joyga shu borib burnini suqyapti. ya burni suqatda da'vo qiladi, da'vogar-da u. Advokat, advokatizm gaplashdim, to'g'rimi? Advokatingizga ham tushuntirdim, to'g'rimi? Sudga bering dedim. Xo'p, sudga ber dedingiz, kadastr chaqiringiz, tekshirdi, ishtirof qilib buz dedingiz. Dadam ham uchrashganda aytdingiz, 10 etaj bo'lsa ham deb buzib qo'yaman dedingiz. Qarang. Hech kim chora ko'rmadi. Shoshmang. Siz tuhmat qilmang, hozir qonun oldida javob berasiz. Siz o'z tuhmatga o'tdingiz, shoshmang. Buzilish qarang, sud orqali buziladi birovning mulki. Sizning mulkingiz qanday sud orqali buzilgan bo'lsa, uning ham mulki vaqt soati kelib to'g'ri aytdilar. Kuzatamiz, vaqt belgilaydi, buziladi. Biling, qarang. Uni masalan hozir men buzolmayman, buzay balonni to'yga qo'raman. U qurilish qilib tashlagan. Nima bo'lganda ham qurilish qilgan. Hozir uni tegini bo'ladi. Masalan, shuning uchun sudga beriladi, sudda ko'riladi, biz sud bilan da'vo qilamiz. Uni ham kerakli joyini buzamiz. Mana aytyapman, mana ijtimoiy tarmoqlarda ham bu chiqadi. Buziladi. Agar bilmadim yana ham. Yo'q, bular hozir sud masalasiga mayli, sud ko'riladi. Hozir men bitta meni o'zimni qiziqtirgan narsani aytdim. Mana hokimiyat yuristi bilan birgalikda sudlashib, bularni Panasonic yerini, qurilgan joyini yerib, hokimiyat zaxirasi deb tortib oldi sud qarori bilan. Xuddi shunaqa, hozir boshqa tadbirkor aytdi, o'z boshimchalik qurilish qilib yotibdi. Hokimiyat pozitsiyasi xuddi shunaqa bo'ladimi, yo'qmi degan narsa qiziqtirib qoldi. Bo'ladi. Noqonuniy qurilish bo'lsa, biz jarima qilamiz, sudga berib buzdiramiz. Ijroiya qarab. Xuddi mana akanikidek bo'ladi. Lekin qurilish to'xtamayapti. Negadir qurilish to'xtamayapti, qurilish. Endi tadbirkor zarar ko'radi yerda. Agar shuni bila turib qurilish qilayotgan bo'lsa, o'zi zarar ko'radi. Masalan, puli ko'p bo'lsa, bemalol qilaversin. Qurilish jarayonida. Tushundim. Endi hozir u yoqda bitta narsa hokimiyat, endi men siz shunaqa qilasiz demayapman. Hokimiyat sudga borib, yutqizib berib, sud qarori bilan shu yerni berishga majbur bo'lib qolmasanglar bo'ldi. Endi bunaqa bo'lishi mumkin emas. Sababi u yer nima deydi? Yo auksionga chiqish kerakligini aytyapti, yo auksionga chiqish kerak. Auksion, masalan men oldin bo'lar edi. Qaror chiqarib bersam, astagina podporni qilardim, komissiyani tuzar edimda, mana qo'l qo'yinglar deb qiladi. Hozir muhtaram yurtboshimiz o narsani qaror bilan taqiqlaganlar. Otang bozor, onang bozor. Faqat bitta vakolat bor, biz yerni chiqaramiz. Bu yerda ko'rinmaydi, yo berib oladi, yo men olaman, kim olsa oladi. Mana shu savol javoblar uchun bo'lmasin. mana shu savol javoblar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi o'zimiz ham qiziqtirgan savollarni berdik, sizlar javob berdingiz. Mana shu ochiqlik uchun rahmat. Rahmat, sizdan savol. Boshqa xodimlar ham o'rgansin deymiz. Kameradan qochmasdan mana shu bemalol suhbat o'tkazganingizga rahmat. Albatta, doim eshigim ochiq. Антикоррупция.